Dasturimiz davom etadi. Yurtimizda barcha ijtimoiy, iqtisodiy dasturlarni aholining talab va takliflaridan kelib chiqib amalga oshirishda mahalla yetiligining o'rni katta ahamiyatga ega. O'tgan qisqa vaqt ichida mahalla institutining tubdan takomillashtirilishi aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish kabi masalalarni birlamchi bo'g'inning o'zida hal qilishga imkon bermoqda. Muxbirimiz bu borada Chust tumanida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritadi. Bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida milliy davlatchiligimizning asosiy bo'g'ini sanalgan mahallaning jamiyatdagi o'rni va rolini mustahkamlash borasida keng qamrovli islohotlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan, barcha ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni aholi talabidan kelib chiqib amalga oshirishda mahalla yettiligining ahamiyati katta bo'lyapti. O'tgan davr mobaynida ushbu lavozimlarning joriy etilishi davlat fuqarolik xizmati oldida turgan bir qator muhim masalalarni quyi bo'g'inning o'zida hal qilishga yordam berayotgani e'tiborga molik. Fikrimizni Chust tumanining 3200 nafardan ziyod aholisi istiqomat qilib kelayotgan Bog'i mahallasida faoliyat yuritib kelayotgan yettilik misolda so'z yuritadigan bo'lsak, hududda joriy yilning shu kunga qadar 225 nafardan ziyod fuqarolarning bandligini ta'minlashga erishildi. 8 nafar xotin-qizlar va 3 nafar yoshga tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun imtiyozli kreditlar ajratildi. 25 nafar fuqaroga ijtimoiy xizmat ko'rsatildi. Mahallamizni yettilik bilan birgalikda ijtimoiy reyestrda 31 nafar, kambag'allik reyestrida esa 26 nafar aholi ro'yxatga olingan bo'lib, avvalda bu raqamlar 56 nafar edi. Bundan tashqari hokim yordamchisi xotin-qizlar bilan birgalikda 15 dan ortiq fuqarolarimizga imtiyozli kreditlar berdik. Ayollar daftarimizda 96 nafar ayollar olgan bo'lib, 6 ta toifa bo'yicha ularga hozir 15 nafar ayollarimizga kreditlar olib berdik. Asosan bular parrandachilik, chorvachilik, tikuv mashinalar olishdi, issiqxonalarga sarflashdi. Prezidentimiz Namangan viloyatiga tashrif buyurdilar. Mana juda katta forum bo'ldi. Tashriflardan kelib chiqqan holda o'zimizga alohida vazifalar belgilab oldik. Bugungi kunda Jahon taraqqiyoti bankidan juda katta pul ajratildi. 5 kilometrlik ichimlik suv va undan tashqari kanalizatsiya quvurlarini yangilash hozir imzolab tasdiqlandi. Mahallamiz yettiligining asosiy maqsadi prezidentimiz tomonidan berilgan barcha topshiriqlarni o'z vaqtida bajarish. Bugun hududda tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish niyatidagi xotin-qizlar qo'llab-quvvatlanishi natijasida yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Masalan, Dildora Qutvaliyeva tikuvchilikka qiziqishi bois xonadonida faoliyatini boshlash uchun hokim yordamchisi tomonidan 30 million so'm miqdorida imtiyozli kredit olishga amaliy yordam berildi. Shundan so'ng u ayollar ko'ylagi, parda, ko'rpa-to'shak kabi boshqa mahsulotlarni tikishni yo'lga qo'ydi. Tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Bizga Bog'eram hokim yordamchisi tavsiyasi bilan imtiyozli kredit olib berishdi. 30 million so'm. Biz ularni tikuv mashinasi hamda mahsulot olib, o'zimizni ta'minladik va ish faoliyatimizni boshladik. 10 tadan ortiq shogirdlarni chiqarib, ularni ham o'z oilasiga moddiy tomonlama yordam ko'maklashga hissamizni qo'shdik. Asosan bu yerda ishlagan xotin-qizlarimiz mahallamizdan, ular bu yerda ham tikuvchilik qilib, ham o'zini bandligini ta'minlab, uy ro'zg'orlarga ham ko'maklashyapti. Kelajakda Xudo xohlasa yana ishlarimizni kengaytirib, xotin-qizlarimizni ko'proq ish bilan band qilish niyatimiz bor. Bizga imkoniyatlar yaratib berayotgan prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Mahallada qishloq xo'jaligi sohasiga qiziqqan, ekin ekib daromad topishni ko'zlagan yurtdoshlarimiz ko'plab topiladi. Ijtimoiy daftarlarga kiritilganlar uchun 10 sotixdan yer maydonlarining ajratilgani aholi uchun g'amxo'rlikning amaldagi namunasi bo'ldi. Xususan, Bog'eram ko'chasida yashovchi Mag'firatxon Kalonovaga ana shunday amaliy yordam berilishi xonadonida gulchilikni rivojlantirishga turtki bo'ldi. Mahalla yettiligi tavsiyasiga ko'ra 10 sotikdan yer olingan, bizga ham berilgan. Biz undan unumli foydalanib gul ekamiz, rezavorlar ekamiz. Hattoki qishda ham biz issiqxona qilib o'shalar ichida har xil chet el gullarini ekamiz. Fevraldan ekishni boshlaymiz. Gulni ichki bozorga beramiz. Mana shuni orqasidan daromadimiz ham yaxshi. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan barcha islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad inson qadrini ulug'lashga qaratilgan. Demak, mahallabay tamoyil asosida ish tashkil etilishi aholi bandligi va muhofazasini ta'minlash bilan birga boshqa muammolarni bartaraf etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda.